Тойны қандай қаршы олсайын, бұтын күн құды шындай отады, дейді мұтағайсылар шындай екен. Біз Отабек, тойны ало кефетті бошлышке тайормыз. Албатта. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, siz to'g'ri tanlov qabul qilgansiz va biz yaqin fursatlar ichida ijodkorlarimiz bilan birgalikda sizga yorqin lahzalarni hadya etishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum bizning qadrdorlarimiz, Shirchoy dasturi yana siz bilan birga va biz sizni tanlovingizdan behad mamnunmiz. O'shantib biz bugun Qirg'izistonga sayohatni boshlaymiz. Ha, tabiiy. Qirg'izchani ham boplatingiz-ku? Endi ja, boplaganimcha yo'q, lekin qirg'izchada qaymoq qilib so'zlashadigan insonlarimiz oldinda studiyamizga tashrif buyurishadi va biz ular bilan suhbatlashamiz. Lekin chakki emas, Otabek. Siz hozir kamtarlik qilyapsiz. Axir muxlislarimiz ham sizni tilga qiziqishlaringizni bilishadi-ku. Shunday ekan, bu tilda hozir fitness daqiqani ham e'lon qilib bersangiz yomon bo'lmasdi. Keling, bu safar siz e'lon qiling. Yo'q, men til o'rganishga unaqa yaxshi emasman. Keling, o'z ona tilimizda fitness daqiqa sahifasini e'lon qilamiz. Chunki bu an'anaviy sahifamiz azizlar. Marhamat. Aziz muxlislar, Shirchoy dasturi davom etadi. Biz sizga yaxshi kayfiyat tilaymiz va yaxshi kayfiyatda Otabek mehmonlarimizni kutib olamiz. Bu mehmonlarimizni siz juda ham yaxshi taniysiz. Ularni siz ekranlarda ko'p marotaba ko'rgansiz va ularni ishlarini ham ekranlarda doimo ko'rib, kuzatib borasiz. Demak, kutib olamiz. Siz sevgan aktyor Adis Rajapov hamda yosh ssenarist, kinorejissyor Sarvar Karimov mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Xushvaqt bo'linglar. Alaykum. Adis uchun bu studiya begona emas. Qadrdon. Qadrdon studiya albatta. Rahmat. Tabiiy. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Charchamasdan. Bilim turibdi kayfiyatlar a'lo darajada. Ha, umuman aslida O'zbekistonda kinoijodkorlarning faoliyatini, ijodiy ishlarini targ'ib qilish, ularni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash, qolaversa ijodkorlarning orasida sog'lom raqobatni shakllantirish uchun O'zbekiston kino arboblari ijodiy uyushmasi tomonidan Oltin Humo milliy kino taqdimoti bo'lib o'tadi. Bunda ham sizning nomzodingiz bor. Sarf qolmad Dilbarim film uchun. Keling shu haqida to'xtalsak dastavval. Mana shu bilan boshlaymiz suhbatni. Haqiqatan bu juda ham bir yaxshi yengillik bo'ldi biz o'zimiz uchun. Qaysi ma'noda filmimiz qatnashayotgan emas, o'zi umuman bunaqa mukofot ta'sis etilgani, chunki o'zingizlar bilasizlar, O'zbekistonda mana shu oxirgi bir 30 yilning ichida qanaqa aynan kinoga bag'ishlangan mukofotimiz bo'lmagan-da. Ya'ni bo'lganda kino, televideniya, musiqa hammasi qo'shilganda bo'lganda, lekin kinoni alohida bir mukofoti yo'q edi. Bu birinchisi, ikkinchisi faqatgina eng yaxshi film, aktyor yoki aktrisa, rejissor emasdi, balki kadr ortida zahmat chekadigan juda ham ko'p ijodkorlar bor. Ularga ham e'tibor qaratilyapti. Eng yaxshi ovoz rejissori deysizmi, montaj deysizmi, grim, rassom. Shuning uchun bu hammasi 16 ta nominatsiya bo'yicha bo'layotgani juda ham bu quvonarli hol. Shu qatnashayotgan filmlar orasida bizani ijod mahsulimiz ham bor ekan. Xursand bo'ldik. Demak, Sarvar aka, Oltin Humo milliy kino taqdimotida umidlar katta. Endi yaxshi niyat yarim bo'ladi deydi-ku. Endi gap yutish-yutmaslik emas, o'zi umuman shu qatnashayotganimiz, umuman kinoni bayrami bo'lishi, hamma kinoda ishtirok etadigan, ishlaydigan odamlarni bir joyda to'planishi bu o'zi quvonarli hol. So'zingiz avvalda aytib o'tganingizdek, haqiqatan-da nafaqat rejissyorlar, balki oddiy o'sha filmni eng qiyin montaji mana nazarimda, chunki ovozni tushirish kerak, kadr
ikki xil bo'lib qolmasligi kerak. Ularni ham qanaqadir ilhomlantiradi-da mana shunday taqdimotlar. Bayram dedingiz. Qadr ortdi. Qancha inson ishlaydi va chiroqchi bor, chiroq qo'yishga ham kamida bir ba'zi bir soatlar vaqt ketadi. O'rganib qolganmiz o'zi. Umuman mana shunaqa nufuzli bir mukofotlarda aynan Adiz Rajabov, Alisher Uzoqov, Ulug'bek Qodirov mana shunaqa bir bizni o'sha bugungi kunda eng talabgir aktyorlari chiqib haqiqatan ham o'sha bir mukofotlarga sazovor bo'lishgandi. Lekin siz aytib o'tgandek, kadr ortdi, qancha mehnat bo'ladi va o'sha kadrdagi har doim kadrdagi insonlar asosan taqdirlanadi va e'tiborda bo'lishadi. Kadr ortdagi zahmat chekayotgan qancha kimligini hatto tomoshabin bilmaydi. O'sha uchun bu juda ham quvonarli holat va asosiysi e'tibor. Albatta. Ana endi Sarvar aka, sizni ijodiy ishlaringizdan yaxshigina tanishmiz. Aslida juda ham bir yosh bo'lishingizga qaramasdan, ammo kino sohasida bir yaxshi qadamlar tashlab ulgurdingiz. Lekin bugun biz e'tiborimizni aynan sarvqomat Dilbarimga qaratmoqchimiz. Bu bir tomondan o'sha Oltin Humo milliy kino taqdimoti bir munosabati bilan bo'lsa, ikkinchi tomondan bizni e'tiborimiz ham, nigohimiz ham bugun dastur orqali Qirg'izistonga qaratilgan. G'oyibona sayohatimiz bor. Ha, g'oyibona sayohat bilaman. Gruziyaga bo'lgandi, endi Qirg'izistonga. Shunday ekan, Sarvar aka, mana shu film haqida, rejissyor sifatida, ssenariy sifatida. Film xabaringiz bor, o'tgan yil buyuk adib va jamoat arbobi Chingiz Aytmatovni 90 yillik bayram bo'ldi. Respublikamiz miqyosida ham keng miqyosda bir nishonlandi bu bayram va o'shanda Chingiz Aytmatov asari asosida bir film, badiiy film tasvirga olish ham belgilangandi. Bizga harakatni sal oldinroq o'zi boshlagandi, chunki Qirg'iziston tomonidan taklif bo'lgandi. Qirg'izistonda DAM degan prodyuserlik markazi bor. Prodyuserlik markazi bor, o'shani prodyuserlik kelib turib, o'zi taklif bildirgandilar. Birinchi ular tomonidan chiqqan bu taklif. Bu 2017-yilda bo'ldi o'zi aslida. 2017-yilni bir noyabr, dekabr oylarida boshlangandi harakat. Keyin shu ssenariy yozishga kirishni boshladik. Qaysi asarni tanlaymiz degan savol bo'ldi albattaki bundan oldin. Oldindan kelishilda aktyorlar shu O'zbekistondan va Qirg'izistondan hamkorlikda bo'lishi va biz o'ylab shu erkak rollarni, asosiy rollarni O'zbekistonlik aktyorlarga, ayol rollarni esa aktrisalarni Qirg'izistondan tanlashga qaror qildik. Qirg'izistonga bordik, joylarni ko'rdik, chunki tasvirga olish ishlarini ham qisman Qirg'izistonda bo'lgan, Issiqko'lda o'tganmiz masalan. Ayrim sahnalarini. Keyin casting bo'ldi va castingda Aziz aka yaxshi yutib chiqdilar. Aziz akani tanlab shu filmni oldik. Sarvar aka, taklif albatta ulardan chiqqani yaxshi, bu g'oyani aynan ular berishgani mana shunaqa bir yirik qo'shma loyiha, bu bizni quvontiradi. Lekin siz hali juda ham yosh kinorejissyorlarimizdansiz va Chingiz Aytmatov asarlari butun dunyoga tarjima qilingan asarlar. Endi bunaqa katta asarga qo'l urish bilmadim. Uncha rejissyori, ha menimcha jasorat kerak va ilm kerak va hammasi Sarvarda bor, o'sha uchun bemalol. Yo, endi to'g'ri bir tarafdan o'zi bu taklifni O'zbek kino milliy agentligi tomonidan menga aytishdi-da, o'sha Shuhrat Kirzayev chaqirdiladi, mana shunaqa bir proyekt boshlayapmiz, loyiha boshlayapmiz, xalqaro loyihalar ancha bo'ldi bo'lmaganiga. Chunki adashmasam oxirgilari shu Oyjon filmi bo'lsa kerak, Zulfiqor Musoqov bilan Bahodir Odilovni 95-96-yillarda Yaponiya bilan hamkorlikda olingan filmni hisobga olmasa ancha bo'ludi-da. Xalqaro loyiha degan joyi bor birinchi, ikkinchidan haqiqatdan darhaqiqat Chingiz Aytmatovning asari degan joyi bor. Endi odamni baribir o'ylantirib qo'yadi. Lekin shuni ishonib topshirishdi, bir ssenariy yozib ko'rgan, unda gaplashib ko'ringlar. Qanaqa bo'lar ekan, agar to'g'ri keladigan bo'lsa, senga topshiramiz shu proyektni, shu loyihani deyishdi. Mayli, yuring yutib qo'lavordik. Menimcha ssenariy yozishga kirishdingiz. Ssenariy yozishga kirishildi. Ssenariyni Qirg'izistonlik Keriy Zarlikova degan dramaturg bor ekanlar, ular bilan maslahatlashdik ozgina, ular ham fikrlarini bildirdilar. Keyin ssenariyni topshirdik, badiiy kengashdan o'tdi va mayli endi bu yoqqa tayyorgarlikni boshlaylik, o'sha joylarni qidirishi, aktyorlarni qidirishi boshlaylik dedi. O'sha yuqorida aytgandek Qirg'izistonga borib keldik, Issiqko'lda o'sha qirg'iz qishlog'ini topdik. Issiqko'lni o'zida bo'ladigan sahnalar uchun bir joyni ajratib oldik. Keyin u yoqdagi aktrisalarni ko'rdik, bir 50-tacha adashmasam aktrisa keldi. Uning ichidan shu asosiy ikkita rol Xadicha va Asal roliga aktrisalarni tanladik. Asal roliga yosh ekan, Qirg'izistonda hali unchalik mashhur emas ekan. Endi chiqayotgan aktrisalardan biri, o'zi teatrda ishlar ekan, Madina Talibbek degan qizni tanladik. Xadichani roliga olgan qizimiz Elina Abay qizi juda ham mashhur aktrisa ekan, Qirg'izistonda eng mashhur
birinchi raqamli yulduzi, birinchi raqamli aktrisasi ekan. Xadicha roldagi. Ha, juda kam kinoda o'ynar ekan, ana bir 2 yillarda bitta kinoda o'ynar ekan, lekin tanlab. Ha, juda ham tanlaydigan, lekin juda ham professional ishini juda ham yaxshi biladigan aktrisa. Ha, Sarvar aka, mana siz rejissyor sifatida multfilm yo'nalishiga ham qo'l urish bir niyat, istak bormi? Endi multfilmni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, lekin to'g'risini aytsam qiziqishim bor. Hech bir o'ylab ko'rganmisiz shunaqa multfilm yo'nalishida nimadir suratga olsam? Yo'q, bo'ladi, lekin bir o'ylab ko'rganman, xayoldan o'tgan, balki bir yaqin oraladami, agar nasib qilsa bir multfilmga, kichkinaroq multfilmga bo'lsa ham qo'l urib ko'rish niyat bor. Qiyinchilik deyapsiz, qiyinchiligi aynan nimada? Endi o'zining spetsifikasi bor-da, kinodan farq qiladigan o'zining spetsifikasi bor. Uni uchun tushunish kerak, o'rganish kerak, o'qib chiqish kerak. Birinchidan, ikkinchidan, keyin uni texnik tomoni ham bor. Hozirgi kun ko'ryapsiz. Zamon abi o'zgargan, bolalarni, kichkina bolalarni ham hattoki e'tiborini ushlab turish nihoyatda qiyin. Hozirgi bolalar o'shani haqiqiy bir inson xuddi rol ijratayotganiga o'rganib qolgandi. Hozirgi multfilm, oddiy multfilm qo'ysangiz, deb qiziqmaydi deb. O'shaning uchun agar multfilm sohasiga ham qo'l uradigan bo'lsam, yaxshilab o'rganib chiqib keyin qo'l urardim. Sizdan mana shunaqa bir yaxshi yangilik kutib qolamiz. Yorqin lahzalarga boy bo'lgan Shirchoy ko'rsatuvi davom etmoqda. Milliy telekanaldan azizlar uzoqlashmang va biz mehmonlarimiz bilan suhbatda davom etamiz. Aziz aka, siz ushbu filmdagi Ilyos rolingizni ijro etganingizdan keyin aktyorda qanaqadir baribir ruhiy bir xotiralar qoladi-yu. Aynan shu roldan keyin sizda qanday bir taassurotlar deylik, ruhiy jihatlar qoldi? Bir eslab ko'rishga harakat qildim. Endi albatta bunaqa roldan keyin, Ilyos roldan keyin ozgina muddat albatta salgina o'zimga kelishimga vaqt kerak edi. Bu oddiy holat. Nima qildingiz shunda, yolg'iz qoldingizmi? Hamma narsadan ozgina dam oldim. Ha, cheklandingiz. Ozgina cheklanib, ozgina shu bahovo joylarga chiqib, tog'larga chiqib ozgina dam olish to'g'ri keldi. Salgina. Chunki juda ham og'ir, ham ruhan eziladigan bir joyi bor. Chunki bilasizmi, qahramoningiz aslida salbiy qahramon emas. U birgina xatosi tufayli, umr bo'yi tovon to'lashga majbur bo'lgan inson. Va bilmadim, o'zi ochig'i o'sha asarni o'qiganimda Ilyosni haqiqatan ham bir ruhiy istiroblariga sherik bo'lasan-da kishi. Endi bilasizmi, bu narsa aktyorni chiniqtiradi. Aynan shunday rollar aktyorni chiniqtiradi, aktyorni o'sha mahoratiga deymizmi, o'ziga, ruhiga juda katta ta'siri bor. Yaxshi, ko'z temasi bugungi studiyamizga kelganingizdan keyin o'sha biz tanidigan adiz ekansiz. Endi bizni ta'sirga olish ishlarida nima ham qiluvdik, lekin bilasizmi, kinoda ko'pincha epizodlar har xil olinadi-ku, ana bo'lib-bo'lib oxiri bir narsa qilib. Endi biz harakat qiluvdik o'sha qahramondagi o'sish to'g'ri ifodalanishi uchun eng boshida birinchi sahnalarni olganmizda va o'sha oxiridagi final og'ir sahnani haqiqatdan tasvirga olish kunni oxirgi kuniga to'g'ri kelgandi. Ya'ni eng qiyin joyini eng oxirida olganmiz. Demak, o'sha aktyorni boshidan o'sha ruhiy istirobga solib qo'ymaslik kerak. Yo'q, chunki agar uni boshida yoki o'rtasida olib qo'ysa, keyin u yog'iga sal o'zimiz ham qiynab qolishimiz mumkin. Chunki eng birinchi kim bilmaydi nima bo'lishini, o'shanga javob beraman. Eng boshida ko'rilgan sahna shu kinoni birinchi kunda olingan, mashinani yuvib boshlaydigan joyi bor. O'sha birinchi kun bo'lgan, oxiri eng oxirgi kunda olganmiz. Qolaversa, mana shu filmni suratga olinishi, yaratilishi umuman qirg'izistonliklar uchun ham bir bayram bo'libdi. Premyerada buni katta bir quvonch bilan ta'kidlashgan, biz uchun bu loyiha, bu hamkorlik juda bir katta bir bayram bo'ldi deb ta'kidlashgan. Mana shu fikrlar haqida ham gaplashsak aynan. Bu film undan oldin ham olingan, Qirg'izistonning o'zida ham tasvirga olingan. Irina Poplavskaya degan rus rejissori qirg'iz aktyorlari bilan birga olgan, keyin Qirg'izistonni o'zida qirg'iz rejissyorlar bilan tomonidan ham olingan. Bundan tashqari Perival degan kino, bundan tashqari turk kino ijodkorlari olgan, o'sha Krasnaya Kosinka degan qizil durracha deb nomlashgan turkan sharoi. Kratkometrajkami? Qisqametrajli ko'rgandi, birga ko'rgandi, qirg'iz qozog'istonlik ijodkorlar tomonidan olingan. Juda ham ko'p bo'lgan. Endi ham yana aytmoqchi bo'lganim, o'tgan yil 90 yilligi bo'lgani munosabati bilan o'zi 3 ta film ularda anaqaga tushgan ekanda, ishga tushgan ekan. Ha. Bundan tashqari o'sha dengiz yoqalab chopayotgan Olapar bilan yana qaysidir asari bo'yicha 3 ta film bo'lgan ekan, lekin u filmlar bu yil chiqarkan endi. Bari film olish sal cho'ziladi-ku. Sizga baribir tansiq bo'lgan ekanda. Ha, shuning uchun bu yil aynan 90 yilligiga keyin yana Qirg'izistonda premyera
5-chi yoki 6-dekabrda bo'ldi-da, tug'ilgan kunlar 12-da bo'ladigan bo'lsa, ichingiz aytmadingizmi? Bir haftacha oldin bo'ldi, shuncha ularga juda ham katta bir bayram bo'lib, juda ham xursand bo'lib ketishdi. Ana endi sinovdan o'tkazish fursatlari yetib keldi. Sinov ham bormi? Bor albatta. Bilasiz-ku. Bilasiz-ku. Muharrimimizga iltimos qilamiz, Globusni menga olib berishlarini hozir. Tomoni xullab yoringlar bunda. Birinchi sinov. Siz bilgan o'sha Globusimiz. Juda ham oson. Bugun uzoqqa ketmaymiz, Aziz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. 10 soniya vaqt, Sarvar aka. Qirg'iziston qayerda joylashganini topib berishingiz kerak bo'ladi. To'xtaylik. Topishingiz uchun shuning uchun. Ha. Hozir o'zaro bilashib olamizmi yoki yana bir guruhmizmi? Ha, ha, ha. Shuni urushtirib qo'ymanglar demoqchi edim. Vaqt ketdi. Ha, oson ko'm. 2 3 4 Endi kameramizga ko'rsatib beramiz. Xo'sh, mana kameraga. Shunda O'zbekistonning yonginasida. Ya qoil, ofarin deb qolamiz, tasanno. Xo'p, endi savollarimizga javob berasiz. Savollarimiz ham qiyin emas, bilamiz, ammo baribir bu savollarni berishimiz kerak. Qirg'iziston poytaxti? Bishkek. Qanday tog'lari bor? Qirg'izistondami? Ammo bilmayman. Siz suratga olgan. Issiqko'lni shunday yonidagi tog'lar. Issiqko'lni yonida tog'lar bor edi, juda ham go'zal. Uzunmi olganda bizani tog'larimiz bilan chegaradosh. Yaqin, bir-biriga. Ha, ha, uzunmi. Asarda ham yozilgan. Yo, Tianshan tog'larida, tabiiyki. Ha, yo, endi men yana qanaqadir. Pomir, Olot, Pomir, Olot. Asosiy daryosi? Issiqko'lini bilamiz, daryosi. Asosiy daryosi. Asosiy daryosi shunda. Bizda ham bor shunaqa tuman. Bilasizmi, bizda ham shunaqa tuman bor darvoqa, hozir endi aytmoqchi. Yaxshi ekan. Bunaqa taom ham bor. Yangi yil ko'pchilik. Norin. To'g'ri, to'g'ri, norin. To'g'ri topdingiz. Endi biz Buxoroda qilmaydi norin. Eng katta ko'li? Issiqko'l. Milliy bayrami? Hozir yaqinda o'tgan yili o'tkazildi, adashmasam. 31 avgust. Mustaqillik kuni. Mustaqillik kuni. To'g'ri. Axir qardoshmiz. Pul birligi? Manat. Manat. Yo, yo, mana Turkmanistonda. Yo, yo. Som, som, som. Bizaniki som bo'lsa, bizaniki O bilan yozilardi, som. Som. Bag gapiring dedi. Millajiringdan dedi. Ha, som. Yaxshi, bu sinovimizdan juda ham bir omadli tarzda. Sharmandalarcha o'tding. Yo'q, endi. Yaxshi javob berdingiz-ku. Mayli. Kelish o'rinda hozir Qirg'iziston haqida ko'p so'zlarning ma'lumotlarini tomoshabinlarimizga havola etdik. Qirg'izistonda ham qirg'iz raqslariga guvoh bo'lganmisiz? Xo'sh, Qirg'izistonda qirg'iz raqslarini afsuski yo'q, chin ko'rsmaganda, albatta. Yo'q. Toshkentga ko'rdik. Tadbirlari bo'lganda bir qatnashib, masalan, o'sha yerda guvoh bo'ldim. O'zi Qirg'iziston tarixiy oladigan bo'lsak, doimo chavandoz xalq bo'lganda, o'shaning uchun chorvachilik bilan shug'ullanishgan. Ularda bir katta bayram bo'lar ekan, bir 3-4 kun davomida uloq o'yinlari bo'lar ekan, keyin ularni o'zini ko'pkari o'zini musiqiy qo'shiqlarini, o'sha raqslarni ijro etib, bir katta yaylovda, kengligida bir katta bayram qilishar ekan. Festivalga o'xshagan. Bir necha kun davomida bir festival bo'lar ekan. O'sha qatta ishlam bu. Afsuski, o'sha paytga to'g'ri kelmadik-da, u sal keyroq bo'ldi-da, ulgurmadik. Lekin juda ham bir katta tadbir, katta bir bayram bo'lar ekan. Yaxshi. Keling, hozir yana suhbatimizni o'sha O'zbekistonda ilk marotaba o'tkaziladigan o'sha kino ijodkorlar uchun va kino ixlosmandlar uchun ham bir bayram bo'lishi kutilayotgan Oltin Xumo milliy kino taqdimoti haqida yana to'xtalsak. Sizga siz o'zingizni o'sha nomzodlaringiz orasida kimlar bor, raqobatchilar demoqchimanda? Raqobatchilarim juda ham kuchli va men uchun juda katta sharaf shunday bir aktyorlar bilan birgalikda bitta nominatsiyada bo'lish. Masalan, Karim aka Mirhodiyev bilan, Javhir aka Zokirov bilan, xo'sh, Ulug'bek do'stim bilan, Ulug'bek Qodirov bilan va yosh mana umidli aktyorimiz Elparvarda rol ijro etganlar, Abdulg'ofur Isaxanov, mana yoshlarga ham e'tibor berilyapti. Siz cho'chimayapsizmi mana shunday bir yetuk aktyorlar bilan bir safda turganingizda? Siz o'zingiz ham yetuk aktyorsiz-da. Siz qatori hamma nom bo'ldi hozir. Yo'q, men uchun sharaf, katta sharaf. Bunday aktyorlar bilan birga nominatsiyada bo'lish. Aziz, mana siz bizni aynan O'zbekistonda eng talabgir aktyorlardan birisiz. Qirg'iziston kino ijodkorlari tomonidan yana sizga mana ular bilan bir yirik mana shunaqa ijodiy hamkorlik ishlarida suratga tushish bir takliflari bo'ldimi? Yo'q, hozircha bo'lmadi. Va bu narsa
lekin rejada bor edi. Aynan shu filmimizni Qirg'iziston tomonidan prodyuseri Parizat Jakibekova. Jakibekova mana shu singlimiz yana film olmoqchi birgalikda qo'shma loyiha qilmoqchi. Taklif bildirdilar. Ha. Yo'q, hozir agar bo'lsa yo'q demas deyapti. Azizga sal nima deydi? Kamtarlik qilyaptilar. Ha. Aslini olganda Azizakani masalan O'zbekistonda tomoshabinlar qanaqa tanisa, qanaqa bilsa, Qirg'izistonda ham undan kam emas. Aha, shunaqa. Biz ko'chada yurganimizda tinch yuramadinglar. Tinch yuramasdik. Masalan, ochichasiga aytadigan bo'lsak, Qirg'izistonda biror bir aktyor O'zbekistonga keladigan bo'lsa, ko'chada bemalol yurarasiz-ku, biz tanimaymiz. Hozir masalan, ular kinosini yomonlashdi emas gap, lekin haqiqatan biz ularni tanimaymiz. Biz Aziz aka bilan umuman yurib bo'lmasdi ko'chada. Odamlar kelib, voy, rasmga tushaylik deb bir tartib qo'y, bir tartib. Og'ir tashab ketishdimi? Mehmon qilishdimi? Nimalar bilan sizlarni boqishdi? Men olib chiqib ketardim, to'g'ri deysan. Men Aziz akani anaqasiman, nima deydi o'zbekcha? Endi qimiz deysizmi? Agenti bo'lib olardim, bundoq syomkamiz bor edi, akalar uzr, kechiring, kech Aziz aka yuring deb olib chiqib ketib qolardim. Shunaqa qilmasa bo'lmaydi, odamlar ko'rsa urib oladi, rasmga tushadi, hamma biladi. Bir kelinchak deb olay-ku bu deydi, kelib turib rasmga tushib, nima qilib ketadi. Endi boya savol ochiq qolyapti. Mehmonlik qilishdimi, nimalar taomlar? Mehmon bo'ldinglarmi? Har kuni bir shirchoy ichgandirsizlar. Mehmon juda ham zo'r bo'ldi. Mehmondorchilikka gap bo'lishi mumkin emas. Qirg'izistonlik do'stlarimiz tomonidan misol kinoijodkorlar hammasini joyiga qo'yishdi. Barcha o'sha taomlari deymizmi, milliy taomlardan ham tatib ko'rdik. Asosan nimalar ekan endi milliy taomlar? Nimalarni ko'proq? Besh barmoqdan. Go'sht yeyarkan. Shu besh barmoq bo'ladimi, boshqami? Go'sht. Go'sht unaqasiga pishirilgani, bunaqasiga pishirilgani har tomonlama. Bizlar lekin ancha ko'proq yeyarkan ular. Bizlar ham faol ko'ldik. Haqiqatan ham o'sha Qozog'istonda, Qirg'izistonda menimcha porsiyalar ancha katta. Bizdan ko'ra ular ko'proq iste'mol qilishadi. Bizlar ovqat desi, hattoki ayollar ham qara, "Oyimcha kam ovqat deysizlar?" vazirga bizni tanbih ham berib qo'yishdi. Umuman ovqatlari osh ham masalan bor edi, sal bizning oshimizdan farq qiladi-yu. Anaqasi yaqin, oshxonasi yaqin bizaga. Tabarakka shu o'rinda bo'lib o'tishi kutilayotgan Oltin Humo milliy kino taqdimotida sizga va sizga omad tilab qolamiz. 100 yil yori bo'lsin. Ijodlaringizga esa ulkan zafarlar. Amerika Qo'shma Shtatlari kinoijodkorlari, umuman Gollivud, Bollywood deymizmi, ular bilan hamkorlikdagi yirik loyihalarda ishlash nasib etsin deymiz. Aytganingizga rahmat. Avvalroq Qirg'iziston bu boshlanishi bo'lsin. Haqiqatan ham Otabek aytib o'tgandek, dunyoning yirik shaharlari bilan bo'ladigan o'sha yaxshi bir loyihalarda sizlarning ishtirokingizni kutib qolamiz. Xalqqa nazarida hech qachon qolmang. Sizlar ham salomat bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Tashakkur. Otabek. Labbay. Kech Qirg'izistonga borganmisiz? Hozircha yo'q. Hali bormagansiz, ulgurmadingiz. Hali bormaganman, lekin hozir videorolikni tomosha qilib, to'g'risini aytsam, o'sha tog'larga chiqqim keldi. Tabiati menga juda ham boshqacha yoqdi. Haqiqatan ham tabiati, o'sha tog'lari, toza havosi menimcha har birta insonni o'ziga maftun qilsa kerak. To'g'ri, albatta. Bugun bizning dasturimizda aynan Qirg'izistonlik mehmonlar bor. Bunda xabaringiz bormi? Xabarim bor, albatta. Shunday ekan, ularni biz teletomoshabinlarimizga tanishtiramiz. Azizlar, kutib olamiz. Respublika Qirg'iz Milliy Madaniy Markazi a'zolari bugun studiyamizga tashrif buyurishgan. Mana ular. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar. Keling. Ular buni qarang, quruq qo'l bilan tashrif buyurishmabdi, Otabek. Mana Qirg'iz milliy taomlaridan nima deydi? Bog'irsoq. Qatlama. Qatlama. Bu qatlama. Keling, marhamat. Kelinglar, marhamat, joylashib olamiz. Siz o'tasiz. Mehmonlarimiz, xush ko'rdik sizni. Mana. Kelamiz, marhamat. Bu sizda ham bog'irsoqmi? Bog'irsoq deyiladimi, nima deyiladi? Bog'irsoq deyiladi. Qirg'izchasiga to'qoch deyiladi. Qirg'izchasiga to'qoch. To'qoch deyiladi. Qatlamachi. Qatlamani endi qirg'izcha aytadigan bo'lsa, qatlama. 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 Qatlama deb aytadi. Yaqin o'sha qatlama, qatlama. Turkiy xalqlar bo'lganligimizdan sababli bir-birimizni tilimizga sekin gaplasak tushunamiz. Qatlama bizda qatlama. Bu o'zbek tilida bo'g'irsoq. To'q. Qirg'iz tilida yo'q. Bo'g'irsoq deb aytiladi. Bo'g'irsoq. Unli tovushlarimizda qirg'iz tilida ikkita unli tovush so'zilib aytiladi. Shu sababli ikkita u to'qoch moyga sob pishiriladigan nonimiz bor. U to'qoch deyiladi. Keling, shu o'rinda yaqindan tanishib olamiz. Ismim Qo'nchbek. Qo'nchbek. Shu sizning ismingiz? Malohat. Malohat. Mening ismim Omongeldi. Omongel. Qarshanda xursamiz. Rahmat. Keling, bugun siz bilan aynan qirg'iz madaniyati, urf-odatlari haqida gaplashamiz. Mana bu qizimiz
aynan qirg'izcha milliy liboslarda tashrif yurganlar, to'g'rimi? Va akalarimiz ham o'sha bosh kiyim nima deyiladi? Bu qirg'iz qalpog'i. Qalpog'i. Men kiyib o'tirganim bu qirg'izlar yozda kiyishga mo'ljallanganda yuqori. Bu akalarimiz kiyib o'tirgan bu qalinroq qishda. Qishga. Mana bu naqshlariga ham e'tibor berganmisiz? Bu naqshlar ham juda ko'p ma'noga ega. Har bir naqshni o'zini ramziy ifodasi bor, ifodasi bor. Mana misol uchun sizdagi mana bosh kiyimdagi naqshni qanday ma'nosi bor? Men endi bu qarangda bu mana yo'q, bu qarang. Naqsh berilgan bo'lsa, mana shu qirg'iz xalqining shu Manas eposi bor. Eshitgan bo'lsangiz, shu Manas eposida bu juda bir shu Manasni olga intilish ma'nosini ko'rsatgan. Mana qarang, mana burchaklarda turibdi mana. Shu ma'noda bu faqat Manas eposida aytilganki, xalqlar o'rtasidagi do'stlik mustahkamlash borasida. Qaysi xalq bo'lishdan qat'iy nazar, do'stlik nima deydi, g'alaba qozonish kerak degan ma'noda mana shu ramzlar bildiradi. Endi bu juda ham chuqur ichiga kirib bilmaymiz biz ham. Har bir elementi o'zini ma'nosiga ega. Ma'nosiga ega deyman, qarang. Juda ham chiroyli. Bunga qo'shimcha qilib ketsam, xuddi o'zimizda ham Namangan do'ppilari, Andijon do'ppi, Buxoro do'ppilari bor. Xuddi shu singari Qirg'iziston Respublikasida ham xalqoqda o'zini viloyatlarini qalpoqlar. Ha, bo'lingan har xil qalpoqlar, norin qalpoqi, o'sh qalpoqi deb bo'linishadi. Bu qaysi hududning qalpoqi? Misol uchun, mana Qonchbek kiygan o'sh qalpoqi. Men kiyganim bu shimol tomonligi bo'lganligi uchun Issiqko'l norin qalpoqlariga yotadi. Amalohatxon, sizdagichi? Ayollarni o'sha qalpoqlarida, bosh kiyimlarida ham bormi? Farqlar, o'xshash farqlari. Bu qalpoqdan farqi uncha yo'q ele, biroq cho'ng enelarimiz, cho'ng ejelarimiz o'sal mayramlarda, to'ylarda o'shunday qalpoqlarni kiyishgan, o'shunday ko'ynikterdi. Bu o'zlari qo'l o'nerlari menen ko'ynikterdi. Nimchalarini qo'l o'nerlari menen to'qishib, shu to'ylarga mayramlarga kiyishgan. Demak, bu Otabek asosan o'sha to'y tantanalarida kiyiladigan liboslar ekan va hammasi bularni qo'l mehnati bilan qo'l o'nerlari bordig'i. To'g'ri, juda ham to'g'ri tarjima qildingiz. Bo'yoqni ko'rganingizdek, sekin so'zlaganda albatta mumkin bo'ladi. Ma'lumotxon, ozgina balandroq gapirsangiz, menimcha biz yaxshiroq eshitib olamiz. Juda ham sog'siz. Bahor mavsumi bizda mana Navro'z bayram bor. Sizlarda ham yanglishmasam mana shunday bayram. Navro'z nishonlanadi albatta. Albatta. Navro'z bahorga qanday bayramlar bor? Endi bizada shu Qirg'izistonda Navro'z. Navro'z bayram endi bu hammaga ma'lumki bu ko'kklash, to'g'rimi? Yangi yil. Navro'z bayramida hamma shu bir-bir xonadonda shu bemorlardan xabar olish, qo'shnilarga chiqish, o'zi pishirgan taomlardan ulanish, yo'qlash. Sizlarda ham sumalak xonimlar bormi? Endi bizni Qirg'izistonda sumalak yo'q qilinmaydi. Sumalak qilinmaydi. Qirg'iz elining ulutdiq tamoqlaridan bu besh barmoq. Besh barmoq. O'zbek tug'andarning ulutdiq tamog'i osh bo'lsa, bizniki besh barmoq. O besh barmoq deb atalishining sababi bor. Qamirni juqa jayib, ani barmoqlar figurasida kesib-kesib ani pishirib olishadi. Qirg'izlarning ulutdiq tamog'i bu besh barmoq deb ataladi. Qozoqlarning ham milliy taomi besh barmoq. Ular bilan sizni besh barmoqingizda qanaqa farq bor? Ayirmasi bor. Farqi bor. Ayirmasi bor. Men aytib o'tgandek, o'sha besh barmoq beshta barmoq figurasida kesilib olinadi. O'zinday o'zinday. Qozoqlarda qozoq tug'andarda to'rburchak agar barmoq shaklida bo'lsa, ingichka emasmi ham shunda? Yo'q, yo'q, ingichka bo'lmaydi. Mashincha o'zi 50 da bo'ladi-da. Ana qozoq to'rburchak bo'ladi. Ularda to'rburchak bo'ladi. Ularga besh barmoqda ataladi. O'sha bizada xamirdan farq bo'ladi. Xamirdan farq. Biz ana u kesma deydimi, shunaqa qiladi-ku endi oilalarimiz. Qirg'iz xalqida kesma deb qo'yadi. Kesme deydi. Ya'ni kesma. Xamirni nima qilib kesib-kesib keyin solishadi. Cho'rinda keling, endi o'sha qirg'izlarning o'sha san'atlardan bahramand bo'lsak, qanday bir she'riy qo'shiqlari bor, folklori qanaqa? Chunki mana Qirg'iz milliy madaniyat markazi a'zosisizlar. U yerda esa albatta o'z o'rinda. Shu qo'shiqlar bo'ladi, raqslar, yallalar, she'rlar aytiladi. Qani bahramand bo'lsak. Mana qizimiz qani bir yaxshi bir qirg'izcha o'rlardan bir ijro etsak. Bormi qo'shiq malohat? Qaydan jurib qushlar bog'inda anda kelib qo'nchishog'ima. Jaz guli bo'lsang,
орын берейін, жатырасын жаздығым гүлім. Жаз гүлі болсоң, орын берейін. Вай, рахмет. Давам еттірмақ, кедіз кілді? Давам еттіремін. Алыдаба құрып екер сөзің менен, анысызда жалыныңа күйіп келем. Ашықтық ақшоласын чачқан болса, арымансыз бұл жашудан өтпөйт білем. Ашықтық ақшоласын чачқан болса, арымансыз бұл жашудан өтпөйт білем. Елесің естің кеткіз ерке таңдай, еңсеті бүддетімді билеп алдың. Көз қараш күлмүңдігін мерімің менен, күнөсіз жаш жүректі езіп салдың. Көз қараш күлмүңдігін мерімің менен, күнөсіз жаш жүректай езіп салдың. Отабек, біләсің, көзі алдымге ұшы ұтыуларыны яныды ұтырып, қошық айты өткен бір қырғыз қалқыны манзарасы келіп кетті. Хақиқатан әм, чүр әлі бір тасвір намайан болды қаз көз алдымызды. Yorqin lahzalarga boy bo'lgan Chirchoq ko'rsatuv davom etmoqda. Muxlisa gap-gap bilan bo'lib mehmonlarimiz bugun bizni siylashdi. Mana shunday noz ne'matlari bilan bir tatib ko'rsak-a? Nima deysiz? Albatta, albatta. Marhamat. Mehmonlarimiz birinchi o'zlidan bo'lsa, aman keldi aka, marhamat. Bismillah. Qatlama. Qirg'izcha qatlama. Ko'rinishda biz qatlamaga o'xshayotgani, lekin o'xshaydi, lekin yo'q, Otabek. Ko'rinishda ham ozgina menimcha sal boshqacharoq. Ayirmasi bor. Farqi bor buni. Ayırması degani farqi degani. Farqi bu. Mana bu esa xorazmliklar adashmasa bunaqa qo'g'irsoqlarni pishirishardi. Qani tatib ko'ringlar. Pishirilgan ekan. Qani, mana yerdagi Qonchbek aka maloqatga olinglar o'zlaringiz. Mayli, ko'ringlar bu qatlamani ham, qirg'iz qatlama. Yaqimli ishtaha. Siz ham oling. Boshqacha ekanmi? Aytdim-ku, Otabek, xamiri menimcha sal boshqacha. Unga qatiq bo'lganda. Qatiqga botirib yeziladimi? Nihoyat chiroyli bo'ladi. Bismillah ar-Rahmon ar-Rahim. Hamma boshqacha ekan haqiqatdan. Sizga ham shunaqa tuyulyaptimi? Aytyapman-ku, xamirni tayyorlashda menimcha qandaydir sir bor deysizmi? Ha, farqlari bor. Xamirni aynan tayyorlanish jarayonida. Ham bular hozir aytishyapti-ku, qatiqqa botirib yeyiladi deb. Shunaqami? Nihoyat chiroyli bo'ladi, qatiqqa botirib yeyilsa. Qatiqda esa qatlama qatiqqa botirib yeyilmaydi. Asosan shirchoyga botirib ichiladi. Shirchoyga botirib yesa ham bo'ladi. Balohatxon, gapiring mana. O'sha milliy taomlar. Cho'ng ataus, cho'ng enelerimiz o'sha qatlamani pishirib, o'sha qatiqqa botirib yeyishgan bizga dar kelgan, yetib kelgan. O'sha sababdan hozir bu joq qatiq deb jatir. Keyin bir narsani sezdim, Otabek. Qatlama unaqa yog'liq emas. Medizga tegib qoladi-yu yog'i ko'pincha qatlamada. Ha, ko'ngilga bo'ladi. Ana ta'sir. Qo'yilman sizga. Tarvishga til ojiz. So'zlagim qilsa menga juda ham yoqdi. Men hozir yana bitirdim. Bo'g'irsoqdan yeb ko'rish niyatim bor. Menimcha shirchoyni ham siz tayyorlagansiz. Ha, shunaqa. Yoqdimi? Yoqdi, yoqdi. Endi to'g'risini aytganda, sizlar bu shirchoy tayyorlashga baribir ustasizlar-da. Unaqa odamlar kelganda sal hayajonlanib qolamiz, chunki o'xsharmikan, bizning shirchoy boshqacharoq deb. Rahmat. O'rnidan Amangeldi aka, Quvonchbek aka, Malohatxon, vaqtingizni darakmasdan bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun minnatdorchiligimizni izhor etib qolamiz. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Unchalik chaqirib, taklif qilganingiz uchun.
Rahmat, minnatdorlik bildiramiz. Mana bu insonlarimiz Otabek pedagoglar, ustozlar, sharafli, mas'uliyatli kasb egalari. Mana shu ishingizda omad tilaymiz. Xayrli ishingiz bardavom bo'lsin deymiz. Rahmat, tashakkur. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, biz esa muxlisam qatlama davom etamiz. Qatlamani yeyishdi demoqchimisiz? Yo'q, qatlamani hozir endi mohir oshpazimiz kelganlar oshxonamizda boqyapman, tayyor turibdilar. Xo'p, demak, hozir biz mana shu qatlamani tayyorlash sirlari bilan o'rtoqlashamiz, demoqchisiz. Ularga navbat beramiz. Hozir esa Alsek tomoshabinlar Milliy telekanalidan uzoqlashmang deb qolamiz. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Bu foydali nonushta sahifasi. Men bugun sizlarga tez tayyor bo'ladigan qatlama tayyorlab bermoqchiman. Men oldindan yog'lab tayyorlab oldim xamirni. Qizigan tovaga ozgina yog' solamiz. Xamirimizni dumaloq shaklda yoyib olganmiz. Ikkala tarafi tillarang rangi kirgunicha yog'da pishirib olamiz. Mana qatlamamiz ham tayyor bo'ldi. Buni xohlaganlar shakarli, tabga ko'ra ozgina shakar solish mumkin. Xohlaganlar shakarsiz. Mana foydali nonushtamizda bugungi fonida qatlama tayyorladik. Bu shakarligi, bu shakarsizi. Tabga qarab har kim o'z dididan kelib chiqib bemalol yeyishi mumkin. Yoqimli ishtaha. Muxlisa bilasizmi? Qirg'izistonliklar ham xuddi biz kabi, ya'ni biz osh tayyorlab, Guinness rekordlariga kirgan bo'lsak, ular ham taom tayyorlab Guinness rekordlariga kirishgan ekan. Xo'sh, qanaqa taom tayyorlanibdi? Bir o'ylab ko'ring-chi, nima deb o'ylaysiz? Qaysi taom bo'lishi mumkin? Bilmasam, men doim. Ko'rsatuv davomida u taom haqida aytib o'tildi. 5 barmoqmi? Ha, 736.5 kilogrammlik 5 barmoq tayyorlab qirg'izistonliklar Guinness rekordlariga kirishgan. Unda 5 kilogram. Tasavvur qilyapsizmi? Hazil akam, gapmas, Otabek. Ana endi Qirg'izistoniga, Rostakasimiga sayohat qilishimiz qoldi, Otabek. Albatta borish kerak. Albatta, ayniqsa Issiqko'lda toblanib. Ha, nimasini aytasiz? Qadrli muxlislar, bu Shirchoy dastur edi va dastur orqali sizga yaxshi kayfiyat ulashishga harakat qildik. Bilmadik endi qay darajada buni uddalay oldik. Azizlar, yaxshi kunlarda, yorug' yuzdan Milliy telekanalda yana uchrashguncha. Omon bo'ling.